Videoda ko'rib turgan insoningiz Lider Avto City saloni rahbari Rahmonali Mirzayev bo'ladilar. Kutilmaganda qadrligimga tabrik loyihasiga ular uchun maxsus pochta kelib tushgan va mana shu pochtani ularga yetkazishimizni iltimos qilishdi. Hozir tadbirkorimizning emotsiyalarini birgalikda ko'ramiz. Ketdik. Assalomu alaykum, Rahmonali aka, yaxshimisiz? Uzr ming bor, sizni bezovta qildik. Man qadrligimga tabrik loyihasi boshlovchisi Sevin Sidiqova bo'laman. Bilasizmi, sizga bizni loyihamizga siz uchun maxsus pochta jo'natishibdi. Sizni hurmat qilib, yaxshi ko'radigan insonlar. Qabul qilasizmi? Assalomu alaykum barchaga. Да, qabul qilamiz. Nima ekan, ochib ko'raylikchi. Keling, marhamat, ochib ko'ring. Sizni yaxshi ko'rib, hurmat qilib, xalqimizga berayotgan ehsonlaringizni hurmat qilib, mana shu sovg'ani sizga jo'natishibdi. Xo'p, Shamsiddin Sadoiy ekan. Man to'g'risi uncha o'qishni bilmayman. Lekin yuborgan ekanlar. Rahmat, kattakon. Qarang, siz Xo'p. uchun maxsus nimadir yozib yuboribdilar. Manimcha, she'r jo'natganlar maxsus ular uchun yozib. She'r ekan, ha. Men lekin to'g'risi o'qishni bilmayman. O'qib bersangiz, eshitaman. Albatta, siz uchun o'qib beramiz. Siz uchun kelgan maxsus she'rni o'qib eshittiraman. Men ham hayajondaman. O'qib eshittiraman. Yoronlar, 5 kun bu dunyo. Mashhur tadbirkor, saxovatpesha inson Rahmonali Mirzayevga. Hali bordir hotam toylar, mard va saxiy asl boylar. Oqar qaytib oqqan soylar, elga qilding halol savdo, Rahmonali yoring Xudo. Yoronlar, 5 kun bu dunyo. Ehson etgan bobolaring, ehson etgan shohu g'aning, ehson bilan pok iymoning, elga qilding halol savdo, Rahmonali yoring Xudo. Yoronlar, 5 kun bu dunyo. Odamlar der hotam toydir, savobga o'ch iymon boydir. Omad shundan unga yordir, ko'zida bor mehri ziyo, Rahmonali yoring Xudo. Yoronlar, 5 kunlik bu dunyo. O'g'illaring o'zing bo'lsin, qizing oy yulduzing bo'lsin. Yoring ko'rar ko'zing bo'lsin, topgan baxtu taxting zebo, Rahmonali yoring Xudo. Yoronlar, 5 kunlik bu dunyo. Orqasida ham bor edi. A. Lider Avto City saloni. Toshkent aro tanho salon. Hamma senga shaydo salon. Elga qilding halol savdo, Rahmonali yoring Xudo. Yoronlar, 5 kun bu dunyo. Lider Avto Citydir bu. Yurtda toza dostondir bu. O'zbek xalqim tomondir bu. Sadoyiman bitdim nisho, Rahmonali yoring Xudo. Yoronlar, 5 kunlik bu dunyo. O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi a'zosi shoir Shamsiddin Sadoiy. Bizga atab shunday yaxshi so'zlar aytgan ekansiz. Rahmat deb qolamiz. Singlim, sizga ham albatta kattakon rahmat. Ijodingizga omad tilaymiz. Omadingizni bersin, singlim. Rahmat kattakon, mana ko'rganinglardek, o'zlari uchun maxsus bo'lgan sovg'ani egasiga yetkazdik. Sog' bo'ling, mana shunaqa saxovatli ishlarni qilishdan aslo charchamang. Man chunki o'qishni bilmasligimni yurtdoshlar biladi. 6-sinfgacha o'qiganman. Sizga chaqirsam, menga o'qib berib tura olasizmi? Albatta, o'qib beramiz. Salomat bo'ling, sizga yoqimli ishtaha.